Ma'lumki, hududlarda aholini qiynab kelayotgan muammolarni tizimli o'rganish va ularga huquqiy maslahatlar berish maqsadida adliya boshqarmasi rahbarlari tomonidan ham sayyor qabullar tashkil etiladi. Navbatdagi ana shunday sayyor qabul Vobkent tumanida bo'lib o'tdi. Buxoro viloyat adliya boshqarmasi boshlig'i birinchi o'rinbosari Bahronov tomonidan yurtimizda olib borilayotgan iqtisodiy-ijtimoiy islohotlar, tumanda yashovchi fuqarolarni ijtimoiy muhofaza qilish, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, jamiyatda huquqiy ong va huquqiy madaniyatni oshirish hamda qonuniylikni mustahkamlashga qaratilgan huquqiy bilimlarni aholi o'rtasida keng targ'ib qilish maqsadida Vobkent tuman hokimligida tuman tashkilot xodimlari uchun yangi tahrirdagi qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyasi va O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan imzolangan O'zbekiston 2030 strategiyasi to'g'risidagi 158-son farmonida belgilangan yo'nalish va maqsadlar keng tushuntirib o'tildi. Shuningdek, seminarda O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga saylov va referendum o'tkazish tartibi yanada takomillashtirilishiga qaratilgan o'zgarishlar va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyaviy qonun loyihasi mazmun mohiyati va ahamiyati bo'yicha gapirib o'tdi. Bugungi yig'ilish ayni vaqtda va o'z joyida bo'ldi deb hisoblayman. Vobkent tumanidagi barcha soha vakillari bilan hamkorlikda mana bugun seminar trening bo'lib o'tdi. Seminar treningda yangi konstitutsiyamiz tahrirlari, umuman ularda chiqarilgan qonun va farmonlar, prezident farmonlari haqida chuqur va ma'noli o'z joyida keng ochib berildi mutaxassislar tomonidan. Biz tinglovchilar bugungi yig'ilishdan juda mamnun bo'ldik. Chunki yangi tahrirdagi konstitutsiyamiz haqidagi ma'lumotlarni yana bir bor esga soldi. Bu bilan biz olgan barcha ma'lumotlarimizni jamoamizda, deputat sifatida, tumandagi o'z hududimda va tumanimizdagi barcha soha vakillari bilan uchrashganimda buni o'rtoqlashib, albatta buni keng xalq omma orasida targ'ib qilishga harakat qilaman. Albatta, bu biz uchun ham foydali, ham amaliy bo'ldi deb hisoblayman. Xususan mazkur konstitutsiyaviy qonun bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari saylovini aralash saylov tizimi majoritar va proporsional asosida o'tkazish, ya'ni quyi palataning 75 nafar deputati avvalgidek majoritar, qolgan 75 nafari esa proporsional saylov tizimi asosida saylanishi belgilanishi, saylov organlarining markazlashgan tizimini shakllantirishni, saylov komissiyalari tizimini maqbullashtirishni hamda O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasi faoliyatini takomillashtirishni nazarda tutuvchi o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqida to'xtalib o'tdi. Ushbu konstitutsiyaviy qonun siyosiy partiyalar va deputatlar o'rtasidagi aloqalarning mustahkamlanishiga, partiyalar mavqeyi hamda saylov organlarining professionallik darajasini yanada oshirishga xizmat qiladi.